haydovchining yo'l qoidalarini mensimasligi natijasidagi holat piyodaning hayotiga xavf solishiga bir bahiya qoldi boshqa avtomashinalar piyodalarga yo'l berganini ko'rganiga qaramay damas piyodani urib yubordi mana shu xatti harakati uchun fuqarolar tomonidan kaltaklandi ham haydovchining amalga oshirgan harakati fuqarolarning umriga zomin bo'lishiga sabab bo'lishi mumkinligi kechirib bo'lmas xatolik Xayriyatki, piyodaga jiddiy zarar yetmadi endi mas'ullar ham bu haydovchiga tegishli chorani ko'radi bir yilda tug'ilgan haydovchi yo'nalishni davom ettirib natijada piyodalar yo'lagidan o'tayotgan 1969 yilda tug'ilgan fuqaroni urib yuboradi natijada fuqaro hech qanday tan jarohati olmagan bo'lsa-da, ushbu joyda turgan fuqarolar haydovchiga bir necha bor tanbeh berib kelgusida tezlik me'yorlariga va yo'l harakati qoidalariga amal qilib yurishliklarini to'g'risida tushuntirish ishlarini olib borgan hozirda o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 134 moddasiga asosan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilgan men dehqon bozordan uyga qaytayotgan vaqtimda tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan yonma yon harakatlanayotgan yonimdagi damas to'xtadi shunda ayol otdan o'tayotganimni ko'rmay qolib ozgina turtib yubordim haydovchining harakati boshqa haydovchilarni ham hushyor tortkizishi kerak shunda yo'l qoidalariga bepisand munosabat emas aksincha qoidalarni qoidadek qabul qilisharmidi bu kun akmal mo'yddinov andijon